Assalamu alaykum hörmətli televizor köpükçiler. Uyghur televiziyasının kündəlik xəbərlərini görüşənlərini qarşı alımız. Oldu bilən xəbərlərimizdən mühim məzmunlarını tanıştırırız. Tarım vadisidəki su qurilishini zo'r kuch bilan oshirish qurilishi gumon qo'zg'amoqda. Amerika Tashqi ishlar ministrligida qurilgan voz kechilmas huquqlar komiteti va Amerika tashqi siyosati Uyg'ur san'ati va madaniyati Myunxenda olqishga erishdi. Sharq Turkistonda 2019-yillik oliy maktablarga o'quvchi qabul qilish xizmati boshlandi. Tövəndə dehtanlar xəbərlərimizdən təfsili məzmunları bolsun. Erkin Asiya radiosu xəbərdə Xitay başquruşidagi Xinhua agentligining 8-yildagi xəbərdə aytilishicha, Xitay mərkəzi hökuməti 2019-yilga qarta Qashqardan Yakangacha bo'lgan oraliqda g'oyat zo'r ko'lamdagi suv inshooti qurilishini boshlash oldida ekan. Xabarda Tarim vodisining izchil qurg'oq rayoni deb noma'ligi alohida gavdalantirilgan bo'lib, bu qurilish tamomlansa, bu joydagi suv yetishmaslik masalasi zo'r darajada hal bo'ladiganligi. Shuningdek, buningga misol qatorida 11 milliard yuan mablag' selindigan Aratash suv inshooti pisa Bunun bütkül Yakan daryosi vodisiga barobar ko'lamdagi joyni sug'urishga yetarlik suv bilan ta'min etiladiganligi aytilgan. O'tgan yillarda Xitoy hukumatining ishkiridan Sharq Turkistonga 100 millionlab nüfus ko'chirish planini amalga oshirish uchun Yorluzangbu daryosining suyini boshlab kelmoqchi bo'layotganligi. Shuningdek, Patiqinda Urumchi shahrining nüfusini 10 millionga yetkazmoqchi bo'lishi haqida turli xabarlar o'tirg'i chiqqan. Analizchilar bu vaqt fikr qilib, bu hal Xitoy hukumatining Uyg'urlar qilayotgan g'amxo'rlik emas, aksicha ularning zo'r sondagi nüfus ko'chirish planining muhim tayyorlik bosqichi deb ko'rsatmoqda. 8-iyul kuni Amerika Tashqi ishlar ministri Mike Pompeo maxsus axborot e'lon qilishining orqali Amerika Tashqi ishlar ministrligida yangi bir komitetining, ya'ni voz kechilmas huquqlar komiteti qurilganligini bildirib, mazkur komitet kishilik huquq mutaxassislari, faoliyatchilar, jumhuriyatchilar va demokratlar, o'xshamagan arx ko'rinish va diniy guruhlarga tava vakillaridan tarkib topgan bo'lib, ular Amerika tashqi siyosatining Amerikaning qurilish prinsiplariga asosan elib berilishi uchun maslahat berdi ekan. Pompeo so'zida yana tuvandikilarni bayon qildi. Afsuski, universal kishilik huquq xitobnomasi e'lon qilinib, oradan 70 yil o'tgan bugungi kundami, dunyoning har qaysi joylarida og'ir zulmlar davomli yuz beryapti. Ba'zi vaqtlarda bular hatto kishilik huquq degan nom ostida elib berilyapti. Kishilik huquqni qo'g'disiz deb qurilgan xalqaro organlar bo'lsa, o'zining asli qurilish maqsadidan eg'ib ketyapti. Kishilik huquq hukmlari bir-biri bilan zidlashishga, bir-birini rad qilishga boshladi. Har qaysi davlatlar va xalqaro organlar o'zlarining kishilik huquqni ilgari surishdan iborat mas'uliyatida qoyim qilishga boshladi. Mana shunday bir vaziyat Amerikaning kishilik huquq o'z tashqi siyosatidagi roliga qaytadan qarab chiqishni zarur qildi dedi. Amerikadagi Uyg'ur advokat Nuri Turkal apandining qarashicha, bu Amerika asos qonunidagi kishilik erkinlik va kishilik huquq prinsiplarining qaytadan Amerika tashqi siyosatining asosiy yo'nalishi bo'ladiganligini bildirib, Amerika tashqi siyosatida bir mazgil kishilik huquq masalasining ikkinchi planga qo'yilishi sababli bugungi kunda Xitoyning Sharq Turkistonda lagerlarni yo'l qo'yishdagi jasoratga ega bo'ldi deb qaraydiganligini bildirish bilan birga, agar Amerika tashqi siyosatida kishilik huquq asosiy o'ringa o'tgan taqdirda Uyg'urlarning masalasi uchun foydali vaziyat shakllanadiganligini ta'kidladi. Mike Pompeo mazkur komitet xizmatlarining Amerika tashqi siyosatining axloq prinsiplarini asos qilgan holda yurgizilishi va uning faqat amerikaliklar uchun emas, balki butun insoniyatning erkinlik uchun xizmat qilishini kafolatga ega qilishini umid qiladiganligini ifoda qildi. Iyul Germaniyaning Myunxen shahridagi tarkibida 80 tashkiloti bo'lgan ixtiyor mulozimat tashkilotlar birligi shaharning Avat Soda rayoni bo'lgan Maryam maydonida o'z yordam nomida har qaysi millatlarning madaniyat san'ati ko'rak qilish faoliyati uyushtirgan. Har 2 yilda bir qatim o'tkaziladigan bu faoliyatda Myunxen shahridagi Uyg'ur ayollarining madaniyati va mukammalligini ilgari surish jamiyati bilan Germaniya Uyg'ur onalar birligi nomer ko'rsatib, yerlik avom va chet ellardan kelgan sayohatchilarning qizg'in olqishlariga sazovor bo'lgan. Mazkur faoliyat boshlanishi bilan tunji bo'lib sahnada Uyg'ur o'smirlarining nafs usullari va Uyg'urcha ko'rkam kiyimlari, yiqimli naqsh sozlari tomoshabinlarni jalb qilib olqishlarga erishgan. Bu qatimqi san'at va madaniyat ko'raklari faoliyatini Dunyo Uyg'ur qurultiyining raisi Dolqin Aysa hamda boshqa Uyg'urlarni berib ko'rgan. Myunxendagi Uyg'ur jamoat arbobi Abdulmit Tursun apandi bu vaqtda to'xtalganda, Uyg'urlarni yerlik xalqqa va boshqa ellardan kelgan sayohatchilarga yana ilgirlagan holda to'ntish nuqtasidan bu faoliyatning nihoyat ahamiyatli bo'lganligini tilga oldi. Yaqinqi mezgillardan buyon bo'libmi Xitoyning jazo lagerlari siyosati yo'l qo'yilgandan beri Germaniyadagi xonim-qizlar faol qo'zg'alib, bir tarafdan Uyg'ur ona til maktabida yosh o'smirlarni Uyg'ur tili, madaniyati, tarixi qatorliq bilimlar bilan tarbiyalasa, yana bir tarafdan Myunxen shahrida uyushtirilgan turli madaniy faoliyat surullarida Uyg'urcha san'at nomerlarini o'rindab, yerlik avomning hissdoshligi ham qo'llashini qo'lga keltirmoqda. Atalmış Şinjan Uyghur Abnum rayonining 2019-yillik odatdagi oliy maktablarga o'quvchi qabul qilish xizmati 8-iyul kuni boshlanib, 31-avgust oxirlashadi ekan. O'quvchi qabul qilish to'liq kurs oldingi turkumi, Namrat rayonlar maxsus turi, Janubiy Şinjan ayrim plani va Şinjanga nishonliq yordam berish plani bo'yicha to'liq kurs birinchi turkum, o'z oldiga tanlab qabul qilish turkumi, to'liq kurs birinchi turkum,
Namrat rayonlar məxsus turi. Janubiy Şinjan ayrım planı və Şinjanğa nişanlıq yardım beriş planı boyunca to'liq kurs 2-ci türküm. Oliy kasbiy texnikum oldingi türkümü. Oliy kasbiy texnikum türkümədən ibarət cəmi 8 türküm boyunca elib beriladi ekan. Qabul qilish mezgilida cəmi 5 qatim arzu to'plash o'rinlashtiriladi ekan. Uch maktabning oliy texnikum türkümü və oliy texnikum oldingi türkümiga o'quvchi qabul qilish birli vaqt elib beriladi ekan. Xəbərlərimizni ko'rganingizga rahmat. Ko'rishgacha omon bo'linglar. Xayr xo'sh. Allohga omonat.